Nechi pulda olsiz endi buni? Chiroyli qizlarga nechi pul qilib berasiz? Tushunmadim. Chiroyli qizlarga nechi pul qilib berasiz? Yo, buni ko'rdim, ekranlari alishgan ekan. Hop. Hop, ishlari bor. Endi nechi pul qilib berasiz? Yon chetlari ideal ekan, u ichlari sal-pal urilgan. 500 dollar qilib beraman. Nima? 500 dollar. Yo, menga qarang, bu 12 Pro sotyapsiz. 500 lik telefon emas bu. 500 qilib beraman. Undan Nima narxini aytyapsiz 500 deb? Voy. 450 450 telefonni narxi. Bo'lishi. Ha, menga qarang, bu telefoningiz 120 dollarga tortyapti. Voy. Nima deyapsiz? Nima deb tashlayapsiz? E, menga qarang, men bitta ozgincha turib, men qaltirab qoldim. Siz so'ymayapsizmi? Sizniki ham emas, maniki ham emas. 400 dollar. Bozorchi ekansiz-da. Shunaqa. Nechi pul? E, menga qarang, 400 dollarga o'zingiz ham bilib turibsiz, narxlatgandirsiz, manikiga olib tushib. Qimmat telefon emas unaqa. Voy, yo'q, 400 dollar. Bo'lishi shu. Men 150 beraman. Voy. Nima deyapsiz? Nima deyapman? Bashi yer guruh tashlayapsiz-ku. Hop, unaqa baqirib tashlamang, ko'chadamiz. Baqirib 150 dollar. tashlamang, mana bu yerda ham mana yerga Bo'ldi, ishqalagan. sizniki ham emas, maniki ham emas. 300 dollar. Bo'ldi, menga qarang, mardga mard qilyapsiz. 200 dollar beraman, telefonni olib Yo'q, ketaman. yo'q, yo'q, bo'lmaydi. 200 dollar. 300 dollar. Yo, men sizga 200 dollar beraman, olib keta olaman Yo'q, telefoningizni. yo'q, 300 dollar. 200 ga bersangiz bering. Menga qarang, men sizga yana bitta foydali bo'lgan bitta narsani o'rgataman hozir. Foydali bo'lgan. Nechi kodingiz? Kodim 5 4. 5. Instagramga kirasiz, Hop. Ссылка копировать qilasiz mana shu videoni. Anaqa Telegramga kirib turib, audio deb yozsangiz, Hop. mana birinchisi o'zi audio совет bot deb chiqadi. Boshlashni bitta bosasiz, o'zbekchani bitta tanlaysizda, hozirgi копировать qilgan ссылка mizni bitta tashlasangiz, mana bu yerga videoni ham скачать qilib beradi va qo'shiqni yuklab olish qilsa, qo'shiqni ham yuklab beradi sizga. Без Yaxshi. Подписки, без ничего, maza qilib ishlatasiz. O, rahmat, zo'r ekan. Narsalarni ham men mana shunaqa paytda o'rgatib Hop, ketaveraman. sizniki ham emas, maniki ham emas. 250 ga olsangiz beraman. Yo'q, menga qarang, Maniki ham. 200 dollar beraman. Mana 5 overing agar. 200 dollar bo'lsa. Rozimisiz? Bo'ldi. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. Hozir tekshirib olaman, plyus sanab beraman. Bo'ldi, hop. Bo'ldi, gap yo'q. Mard ekansiz lekin. Mayli.